Termiz Davlat Pedagogika Institutida Ma'rifat ulashib loyihasi doirasida taniqli yozuvchi va shoirlar ishtirokida adabiy kecha tashkil etildi. Hozirgi lavhamiz shu xususida. Adabiyot fikr olmasa qalb hislari bilan doimo sayqallanadigan, to'xtashni bilmaydigan, borgan sari hamisha nurlanishi, chaqnashi oshib boradigan bir sohadir. Adabiyotga ixlosmand talabalar uchun tashkil etilayotgan ma'rifat ulashib kabi loyihalar yoshlarning bu sohaga bo'lgan qiziqishlarini yanada oshirmoqda. Viloyatimiz markazidagi muhtasham san'at saroyida sevimli ijodkorlarimiz Nurboy Jabborov, Nabi Jalolov, Axtamqul Karimovlar bilan talabalar ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tdi. Bugun ma'naviyat qadriyat haqida so'z ketganda eng avvalo adabiyotning so'z san'ati ekanligiga guvoh bo'lamiz. Ya'ni adabiyot yashasa millat yashaydi. Haqiqatdan ham muhtaram prezidentimizning shunday jumlalari borki, bizni havas qilsa arziydigan buyuk tariximiz bor. Havas qilsa arziydigan beqiyos boyliklarimiz bor. Havas qilsa arziydigan ulug' ajdodlarimiz bor va men ishonamanki, havas qilsa arziydigan adabiyotimiz va san'atimiz ham albatta bo'ladi. Dastlab elimiz ardog'idagi adiblar o'z hayot yo'llari, ijodiy faoliyatlari bilan chinakam kitobxon, she'riyat muxlisi bo'lgan talaba yoshlar bilan samimiy suhbat qurishdi. So'ng eng qiziqarli savollar yo'llagan talabalar adiblar tomonidan mualliflik kitoblari bilan taqdirlanishdi. Samimiy muloqotlarda o'zbek adabiyotida voha maktabining o'ziga xos jihatlari, namoyandalarining shaxsi, ibratli hayot yo'llariga nazar tashlandi. Shaxs barkamol jamiyat mukammal bo'lishi uchun birinchi o'rinda ma'rifat zarur. Shu ma'noda muhtaram yurtboshimizning bevosita tashabbusi bilan tashkil etilgan shu ma'rifat ulashib loyihasi men o'ylayman nihoyatda o'z o'rnida amalga oshirilayotgan juda yuksak bir tadbir deb hisoblayman va ta'kidlash kerak. Buyuk cho'lpon o'zining asarida quchoq ochib xalq ichiga boraylik. Bütün kuşunu halk içinden olaylık deyip yazgın edin. Şu manada hakikaten hem biz bugün Surxondaryo zeminide büyük Termiziler yetişken ve bugünkü zamanavi adabiyatımızda hem uluğ şairu adiblerini yetiştirip bergen mübarek mevada yaşlar bile uçuraştık. Ve onların kitapxan yaşları ekenliği, onların mudam tefekkür kılıyordukken, vatanperver, milletperver yaşları ekenliği biz bir hat kuantırdı. Mushoira kechasi ko'rinishini olgan tadbirda ustozlar tomonidan yangi ijod namunalari o'qildi. O'z o'rnida yosh qalamkashlar ham iste'dodlarini namoyon etishdi. Uchrashuv jarayoni talabalar uchun juda ham qiziq va jo'shqin kayfiyatda bo'lyapti. Ayni damda o'zim ham ushbu uchrashuvda qatnashar ekanman, bir kitobxon sifatida, bir talaba sifatida, bir adabiyotga qiziquvchi yosh sifatida juda ham xursandman. O'ylaymanki, bu kabi loyihalar yana ham ko'p bo'lishi barcha kitobxonlar uchun, adabiyotshunoslar uchun, yoshlar uchun, jadidchilikka, ma'rifatparvarlikka, kitobxonlikka qiziquvchi yoshlar uchun bir imkoniyat va bu uchun barchaga minnatdorchilik bildiramiz va bugungi uchrashuv haqiqatan ham yuqori kayfiyatda va zo'r o'tyapti. Ma'rifat ulashib loyihasi doirasida el ardog'idagi ijodkorlarimiz bilan qator tadbirlar tashkil etish belgilangan. Tadbir yakunida elimiz ardog'idagi ijodkorlarga ehtirom ko'rsatilib, esdalik sovg'alari ulashildi.